Mana ulandik va nihoyat. Hammaga assalomu alaykum. Mani kim qayoqda, qaysi paytda ko'rsa, o'sha payt xayrli bo'lsin. Bu zarb zavqi maxsus doirachilar va zarbli choluvlar haqida har xil ma'lumotlar, qolaversa har xil o'ziga xos bir intervyularni yetkazadigan Instagramdagi oddiy bitta profil. Mani profilim orqali O'zbekistondagi sozandalar haqida, xususan doirachilar haqida hikoya qilaman. Mabodo bilmaganlar uchun bu ma'lumot. Birin-ketin primoy efirga kiradigan insonlarga oldindan assalomu alaykum. Va hech kimni o'sha savoliga yoki bo'lmasa salomlashishiga javob bermasam hayron bo'lmanglar. Men alohida bitta mavzuni ko'tarish uchun bugun jonli efirda gapiryapman. Jonli efirdan maqsad bu narsa yasalmagani, montaj qilinmaganini bildirish uchun jonli efir. Bo'lmasa oddiy video qilib chiqarsak, endi o'zicha gapirganda o'tirib deb o'ylashligi mumkin. Bir qiziq ish bo'ldi. Hamma sohada o'ziga yarasha qarama-qarshilik, raqobat bo'ladi. Bu juda ham to'g'ri tushuniladigan va juda ham oddiy narsa. Men uchun juda oddiy narsa. Xususan doirachilikdagi raqobat ham juda oddiy narsa. Ustozlar davridan biri bu narsa bor. Bundan keyin ham bo'ladi, xohlasak, xohlamasak bo'ladi. Chunki bu bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi. Kimdir ma'lum bir yo'nalish tarafdori, kimdir ma'lum bir ijrochi tarafdori bo'ladi. Lekin bitta narsani yaxshilab hisobga olib qo'ysa yaxshi bo'lardi. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, ustozlar har doim ustozligicha qoladi. Ayniqsa 50, 60, 70 yoshdan keyin bizni ustozlardan faqat iloji boricha duo olganimiz yaxshi. Har xil muomala munosabat faqat bitta mezonda o'lchanadi. Ya'ni hurmatda. Ularni hurmat qilishimiz kerak va shu hurmatni ko'rsata bilishimiz kerak va qolaversa ular aytadigan gapligiga oddiy bizani o'sha eskicha qilib aytganda, o'zbekcha qilib aytganda hop deb turishimiz kerak. Shart bu. Nimaga? Nasib qilsa, Xudo xolasa biza ham 50 dan oshamiz, 60 dan oshamiz, 70 dan oshamiz va ulardagi o'sha yoshi ulug' darajaga yetamiz va o'shanda bizaga ham ba'zi bir yosh bolalarni yoki bo'lmasa o'zimizdan keyingi kelgan avlodni xatti harakatlari yoqmay qolishi, malol kelib qolishi va hokazo bo'lishi mumkin. Men bu videoni qilishimga sabab bir narsa edi, lekin hozirgina taxminan bundan yarim soat, 40 minut, bor yana 1 soat oldin bitta ma'lumot keldi va mana shu ma'lumot doirachilar uchun juda ham qimmat ma'lumot bo'ldi. Madaniyat vazirligi yil shu yulduzlarni tabrikladi va ularning orasida yilning eng yaxshi sozandasi, yaxshilab diqqat qilamiz, doirachisi emas, usulchisi emas yoki bo'lmasa zarbli cholg'u ijrochisi emas, balki yilning umumiy ma'noda eng yaxshi sozandasi deb men bilan 8 yil mobaynida zarb zavqida birga yelkama-yelka ishlagan, yana ham to'g'rirog'ini aytadigan bo'lsam, hattoki o'sha 100% mehnatni ikkiga bo'ladigan bo'lsak, 70-80%ni qilgan, mana shu jarayonlarni uyushtirish uchun yelgan, yugurgan, hamma ustozlar hurmat qiladigan, o'zini tengdoshlari hurmat qiladigan ijrochi, doirachi, sozanda Saidakmal Tursunxo'jayev mukofotni oldi. Yilning eng yaxshi sozandasi degan mukofotni qo'lga kiritdi. O'zbekiston xalq artisti Abduhoshim Ismoilov mana shu mukofotni topshirdilar. To'g'risi boshim osmonga yetdi. O'shaning uchun ham 23:00 ga degan efirim biroz kechga qoldi. Said Akmalli Bek milliy doirachilar guruhini tabriklayman. Kim o'sha guruhda faoliyat yuritsa, chunki bu joyda ularning ham mehnatlari beqiyos. Qolaversa, Said Akmal juda ham ko'p mehnat qilgan bu guruh uchun ham, misol uchun Navo telekanalidagi Zarb zavqi tele ko'rsatuv uchun ham va boshqa doirachilarga atalgan, bag'ishlangan barcha tadbirlarda Said Akmal faol ishtirok etadi. Shuning uchun ham haqqoniy qo'lga kiritdi deb o'ylayman. Sozandalik masalasida haqiqatdan ham yoshlar ansamblida ishlaganida umuman qaysi xonandalar bilan yoki sozandalar guruhi bilan ishlasa, Said Akmal astoydil mehnat qiladi. Mana shu mehnatlarning samarasi bugun Xudo xolisi yuzaga chiqdi.
2025-yilning deb berilgan, endi odatda oldingi yil hisobidan beriladi. Menimcha Said Akmal Tursunxo'jayev yetarli darajada mehnat qildi. Said Akmal Tursunxo'jayev bu yil 35 yoshga kiradi, xudo xolasa. Menimcha bu yoshda bunaqa mukofotni olish ayni muddao deb o'ylayman. Endi keyingi masalaga to'xtalmoqchiman. Mana haligi ayni muddao deydi. Ramiz 36 niki qo'shildi deb yozdi. Ramizga inoq qilib salom deb qo'yamiz. Nimaga men bu gapni aytdim va nimaga mana Ramizdan Azimov, Abduramiz Azimov deyshadi. Esga oldim va alohida salomlashdim. Kuni kecha bitta istoriya qo'ygandim. Ustoz doirachi maqom yo'nalishini haligi nima desamki endi bunga ta'rif ham yo'q-da o'zi. Hozir ayni paytda menimcha maqomni ustunlaridan bittasi. Maqom usullarining ustunlaridan bittasi va hozirgi holat bo'yicha eng yoshi katta doirachilardan menimcha 10 talikka kirsalar kerak eng kamida. Bo'lmasam undan ham kattalar. Bu yil 73 ga qarab qadam qo'yadigan professor Rahmatilla Samadovdan intervyu olgandim. Mana shu insonni gaplari endi meni profilim orqali balki boshqalar ham ulashishgandir va xususan Ramizning o'ziga bergandim shu videoni. Mana realni gapni aytaman, hozirgi holat bo'yicha bor gapni. Ramiz telefon qilib, "Aka, osh sizdan aylansin, videoni menga bering" dedi. Chunki bunaqa ustozlarning maqtoviga sazovor bo'lish hammaga ham emas. Xullas kalom, Rahmatilla doda, Rahmatilla hoji dodamiz, hoji aka kirib shunaqa deganlar, endi u yerda yoshlar hozir juda texnikasi kuchayib ketgan, juda zo'r bo'lib ketgan deb bir qancha shogirdlarni sanadilar va o'zimizni jiyanimiz bor, Abduramiz Azimov dedilar va ketidan shogirdlarimizdan Dilshod Yo'ldoshev. Bayroq shularning qo'lida, bular juda biri olib, biri qo'yib zo'r chalyapti debdilar. Endi kimdadir bu narsa haligi tushunarsiz holatni keltirib chiqaribdi. Men kimdadir deyotganim aniq gaplar aylanib qoladi, ba'zida yetib kelib qoladi. Buni men ommaga olib chiqib, hammaga gapirish niyatim yo'q. Men hozir bundoq qarasanglar ham kirganlar asosan doirachilar o'tirishibdi. 10 kishi o'tirgan bo'lsa, shuni aytmoqchimanki, bizaga tashqaridan dushmanni keragi yo'q. Tashqaridan dushmanni keragi yo'q. Va o'zimizni ichimizdan chiqadigan balo ham bizaga kerak emas. Birinchidan, ikkinchidan ustozlarni hurmat qilish kerak deyapmizmi? Men shunaqa fikrni ilgari surdimmi? Shuni aytmoqchimanki, Rahmatilla Samadov 73 ga kiradigan, hozir ayni shu turishda o'sha hozir yulduz doirachilarimiz deylik yoki bo'lmasa o'sha 50 yoshdan kichkina bo'lgan doirachilarimiz, 40-30 atrofidagi doirachilarimiz, hamma yoni varillatib qoyil qilayotgan, sahnalarni bermayotgan doirachilarimizni birortasi Rahmatilla Samadov qo'llariga doira olganlarda, zo'r darajada ijro qilganlarda hali tug'ilmagan bo'lgan. Hali tug'ilmagan bo'lgan va shunchaki qo'lda ko'tarilgan doirani o'ziga teng bo'lish uchun ham u doirachilar hozir kamida 15-20 yil yashashi kerak. Agar kimnidir shu gapdan g'ash kelgan bo'lsa, kimgadir shu gap yoqmagan bo'lsa, men endi qo'polroq qilib aytardim-ku, lekin hozir o'sha ko'pchilik kuzatadigan joyda o'tirganim uchun men odob bilan gapirmoqchiman. Katta ko'cha. Qaysi ma'noda? Agar ustozlarni biza gaplarni orqalaridan o'zimizcha absujdat qiladigan bo'lsak, ya'ni muhokama qiladigan bo'lsak, bu o'zaro kelishmovchilikni keltirib chiqaradi. Birinchidan, ikkinchidan Rahmatilla Samadov gapirayotganlarida albatta o'zlarining shogirdlarini gapiradilar. O'sha kuni men guvohman, hali yana qo'yaman suhbatning to'liq variantini. O'sha kuni yonlarida Nodir degan o'rtog'imiz bor, o'ziga yarasha zo'r ijrochi, mana shu Rahmatilla akamning shogirdlari. Va Nodir o'sha dargohda, misol uchun deylik, maqom institutida ishlaydimi yoki boshqa joydami, har qancha ustoz bo'lmasin, yonlarida Rahmatilla Samadov o'tirganda Nodir ham boshqalar ham shogird hisobida bo'lib turaveradi.
Nodirni qayta gapirdilar. Sabab Nodir yonlarida o'tiribdi, ko'zlarini oldilarida o'tiribdi va shubhasiz har shogirdlar haqida gap bo'lganda yoki yana nimadir bo'lganda Rahmatilla akam, ya'ni ustoz albatta o'sha ko'zlarini oldida turgan shogirdlarni birinchi bo'lib eslaydilar. Ramiz Azimov o'zlari ham aytdilar, jigarimiz bo'ladi deb. Haqiqatdan begonalik tomoni yo'q. Adashmasam Azimovlar bilan Samadovlar, misol uchun Ramiz ona tomonidan jigar bo'ladi, Rahmatilla va Qudratilla Samadovlarga. Bu meni bilgan ma'lumotim, balki yana boshqa jihatlari bordir. Lekin o'zim ham yaqindagina o'sha Ramiz Azimov qiz uzatganda borib shu narsani bildim. Oldin bilmasdim. Bu narsani maqtashlariga sabab shunchaki o'sha paytda shu narsa eslariga keldi va menimcha bu gapda hech qanaqa bir ortiqcha gap so'z yo'q. Agar kimgadir bayroq shularni qo'lida deganlari yoqmayotgan bo'lsa, mana bugun yana bitta bayroqni Said Akmal Tursunxo'jayev oldi. Misol uchun Rahmatilla akamga yoki Qudratilla akamga shogird tomonlama hech qanaqa aloqasi yo'q. Men o'zim ham Rahmatilla va Qudratilla Samadovga hech qanaqa shogirdlik joyim yo'q. Men bir minut ham borib ulardan dars olmaganman yoki boshqa narsa qilmaganman. Lekin umrimni oxirigacha hurmat qilaman. Va umrimni oxirigacha ustozlar deb bilaman. Meni duo qilishsa, menga yaxshi gapirishsa, meni alqashsa, men faqat xursand bo'laman. Har doim. Chunki bu odamlarning maqtoviga menimcha hamma ham sazovor bo'lavermaydi deb o'ylayman. Va shu joyda men yana qo'shimcha qilmoqchiman. Men qolgan barcha ustozlarni ham shunaqa hurmat qilishga harakat qilaman. Chunki bilaman, ertaga o'zim ham o'sha darajaga yetaman. Hech bo'lmaganda o'sha yoshga yetishni niyat qilaman va o'sha yoshga yetganda ana kimdir kelib ensasi qotmasdan meni hurmat qilishini xohlayman. Ya'ni bergan narsamni olgim keladi. O'shaning uchun yaxshi narsani berishga harakat qilaman. Qolaversa, hamma doirachi zoti borki, men hammasini hurmat qilishga astoydil harakat qilaman. Nimaga? Chunki shu bizani sohani vakillari. Men hazillashib, men doirachi emasman desam, kimdir kuladi, boshqa qiladi. To'g'ri, men borib o'sha to'garaklarda o'rganib yoki bo'lmasa boshqa qilib notalarni o'rganib, doira darsliklarini o'rganib chalgan doirachi emasman. Lekin men adamlarni yo'llarida chalganman. Meni adamlarni darajalaridagi muzikantlar yaxshi biladi, sozandalar yaxshi biladi va men to'g'risini aytaman, o'tda ancha qiyin maktabdan o'tganman. Yana bitta narsa, o'sha o'rganish masalasida men imkon qadar yo'l-yo'lakay hamma narsani o'rganib ketishga harakat qilganman. Abbos akam Qosimov sahnaga chiqqanmi, Abbos akamizdan nimadir o'zlashtirishga harakat qilganmiz. Ma'rif akam chalganmi, Ma'rif akamdan nimadir o'zlashtirishga harakat qilganmiz. Lekin misol uchun hozir shu ikkita yetakchi yulduz deydigan bo'lsak, hamma yaxshi biladi. Ma'rif akamning shapalog'i ishlab chiqariladigan narsa emas. Bu ishlanmaydi. Bu tabiatan Ma'rif Azimovga berilgan shunaqa narsa, mukofot va uni u ishlatib zo'r joyga qo'yadi. Zo'r ishlab, ko'p mehnat qilib, faqatgina o'shanga yaqinlashish mumkin. Lekin uni shirasini ishlab topib bo'lmaydi. Ikkinchisi, Abbos Qosimovga o'xshash uchun juda uzoq mehnat qilib, ko'p narsadan kechish kerak. Buni ham ko'pchilik qila olmaydi. Endi maqtalganlarga keladigan bo'lsak, Dilshod Yo'ldoshev va Ramiz Azimovga keladigan bo'lsak, bu hozirgi davr ijrochilari. Shu oddiy o'lchovda Abbos akamdan, Ma'rif akamdan deylik, bitta keyingi avlod hisoblanadi, ikkalasi ham. Naqd to'liq keyingi avlod hisoblanadi. Har qanaqa o'lchovda. 10-12 yoshdan kichkinasi keyingi avlodga o'taveradi. Men nima demoqchiman? Dilshod Yo'ldoshevni agar ko'rganlar bo'lsa bilishadi. Kim ko'rishib ko'rgan bo'lsa, uni bitta qo'lini ushlab ko'ringlar. Agar chalishiga shubhanglar bo'lsa. Keyin qaqqa qaraylik, internetda ham boshqada ham faol ijod qilayotgan, chet ellarga borib o'sha ma'lum bir tadbirlarda ishtirok etib kelayotgan to'ylarimiz, oddiy to'ylarimizni nazarda tutaylik. To'ylarimizda haqiqatda hamma muxlislarni atrofiga yig'ib olib ijro qilayotgan, ko'zga ko'ringan ijrochilarimizdan bittasi va hozir ayni paytda oldinda turgani hisoblanadi. Menimcha bu borada Rahmatilla Samadov to'ppa-to'g'ri gapirdilar. Ramiz Azimov hozir shu o'zimizdagi xizmatlardan tashqari Qozog'istonda ham
uni muxlislari ko'paygan. Buni sababi bitta, Ramizni chalishi uchun ko'paygan. Bo'lmasa u yoqda ham bor doirachilar. Xo'p, undan tashqari balki kimgadir erishdinglar meni gapim. Boshqa ko'p doirachilarni, deyarli hamma doirachilarni, misol uchun Toshkentdagilarni, o'zimiz qatorlar, o'zimizning avloddagilarni, bizdan keyingilarni deyarli hammasini taniyman. Misol, menga Mohir yoqadi. Abdulla yomon chalmayapti. Bugun bitta odam bilan shu masalada gaplashdik. Sherzod Shukurovning o'g'li bor, Shahzod. U ham endi hozir boshqa kasbkorda bo'lsa ham ko'proq, lekin har doim chalib turadi, chunki doirani yaxshi ko'radi. Endi men hozir nomini aytgan yoshlarni tarbiyasini ham joyiga qo'yib qo'yishgan. Buni sababi bitta, ustozlar. Ya'ni o'zingdan ketmagin deb joyiga olib kelib qo'yishgan. Endi bu ukalarimizni gapirsam, ular xafa ham bo'lishmaydi, boshqa ham qilishmaydi. Shuning uchun ham shularni gapiryapman. Mana hozir Hoji Akbar qo'shildi 66-63 da. Bu ham o'sha Azimovlarga taalluqli ijrochilardan bittasi, lekin men ularga hech kim bo'lmasam ham, men nima ish buyursam, misol uchun Hoji Akbar bo'ldi aka deb, xo'p bo'ladi deb qiladi. Buni sababi o'sha yerda berilgan tarbiya chalinishidan oldingi. Keyin mana Adamlar Rahmatlining yana bitta gaplari bo'lgan. Agar ta'lim tarbiyasi bo'lmasa, bulbul qo'ndirib qo'ysin, foydasi yo'q deganlar. Bu menimcha 100% hamma qo'shiladigan gap. O'sha o'zimizni sozandalar, ya'ni Ramiz Azimov, Dilshod Yo'ldoshev o'sha odob axloq doirasida ham, misol uchun men hech qachon ko'rmaganman birovni bir narsa deb yoki birovni kamsitib bir narsa qilganni. Men bilan sirlashadiganlar ko'p. Men bilan ochiq oydin gaplashadiganlar rosa ko'p. Men hech kimni gapini men yoqqa olib chiqmayman. Agar o'zimcha bir narsani xohlab, o'zimcha trend yoki bo'lmasa tomoshoboblikni xohlasam, xo'p, bu yoqqa chiqib aytadigan gaplarim menda imminni ko'p. Menda rosa ko'p. Lekin men imkon qadar hammaga yaxshi ta'sir qiladiganni, ta'lim, tarbiyaga, qolaversa o'sha kelayotgan, bizdan keyingi kelayotgan avlodga yomon ta'sir qilmaydiganini va albatta bizani boshqalar ham ko'radi. O'sha boshqalar uchun ham bu kuningdan battar bo'llaring demaydigan narsani qo'yishga harakat qilaman. Ey hurmatli san'atkorlar, sozandalar, ayniqsa doirachilar va meni kuzatuvchilarim, meni ko'radigan insonlar. O'sha begona gaplardan o'zi mashindoq bo'ldik. O'zi ko'ryapsizlar nima bo'layotganini. Uni ustiga nimadir bo'lsa, bizani atrofimizdagi odamlarning hammasi bizdan so'raydi. Nima bo'lyapti o'zida? Xuddi biza borib uni tepasida turgandek yoki bir narsaga aralashgandek. Men o'shaning uchun jonli efir qilyapman. Men o'sha gapni tepasida edim. Rahmatilla Samadov maqtagan shogirdlarning ichida alohida Dilshod bilan Ramizni e'tirof qilganlarning ichida bor edim. Va yana bitta qo'shimcha qilaman. Undan keyin bugun yana istoriya qo'yib qo'ydim, chunki kecha ko'rib qoldim ustozni. Shu qolganlarni ham aytganimni qo'ymabsiz dedilar. Mana hozir olaman, gapiring, marhamat. Ustoz desam gapirdilar. Kimdir xolasa istoriyaga kirib ko'rsin. Men hamma doirachilarni yaxshi ko'raman dedilar. Bu gaplarni men ko'p eshitganman. Keyin shu ustozni bitta gaplari bor. Ko'p gapirish kerak emas, gapirganlar ko'p xato qiladi. Ko'p xato qilgan odam gunohga botib qoladi deganlar. Bu gapni menga bir 15 yil oldin aytganlar. Demak, o'sha paytda endi 60 yoshdan oshgan paytlari bo'lgan. Hozir mana aytib o'tganimdek 73 ga qadam qo'yadilar. Keyin men ularga aytdim, ustoz dedim, sizni haqqingiz bor gapirishga dedim. Agar kimgadir misol uchun bu yoqmayotgan bo'lsa dedim, sizni haqqingiz bor, bilasiz. Yoshingiz nuqtai nazardan ham, boshqa nuqtai nazardan ham haqqingiz bor dedim. Shunda yonimda turganlar buni darrov ma'qullashdi. Xususan Qudrat akam, ana to'g'ri gapni aytdi shu ham dedilar. Shuning uchun ustozlarni hurmat qilaylik. U ustoz Xorazmlik ustoz bo'ladimi, Qashqadaryolik ustoz bo'ladimi? Men bilan qancha doirachilar o'sha zarb zavqida yoki bo'lmasa xizmatlarga, boshqalarga borganimda darrov hurmatimizni qilib, salomlashib, so'rashib, joy-joyiga qo'yishadi. Misol uchun mana Muhriddin kiribdi. Shu ukamizni ham men hayotda ko'rmaganman, boshqa qilmaganman, lekin har doim meni hurmat qilib, shunchaki o'sha televizorda chiqqanimiz uchun bularni bir ikki og'iz gapini bo'ldi, hop deb qo'limizdan kelgan narsani taqdim qilib berganimiz uchun shu qattiq hurmat qiladi. Bunga albatta katta rahmat.
Men nima demoqchiman? Hurmat qilsak, hurmat topamiz. Men uchun Dilmurod Islomov ham ustoz. Men uchun Rahmatilla Samadov ham ustoz. Men uchun Elmurod Islomov ham ustoz. Men uchun Xolmurod akam ham ustozlar va yana bitta narsa jihati Xolmurod akam odamlarning o'rtoqlari hisoblanadilar. Menga ota qadrdonlar alohida. Hasan Azimovni men gapirsam ham, gapirmasam ham gapirishim kerak, chunki meni endi dunyoga kelganimdan boshlab biladigan, taniydigan, qo'lida ko'tarib katta qilgan ustozim Hasan Azimov. Hasan akamni otalari G'afur Azimov 2 yoshligimda doira berganlarda ko'p aytganman. Hozir ham shuni aytaman. Bu ipini ham bilar ekan, bunga yangi doira berilaring degan ekanlar. Bu ustozlarni hurmat qilishimiz kerak. Va bitta doirachi ukamizning gapi bor. Ustozlarga tan berish kerak, aka bo'ldi, boshqa narsa ortiqcha deydi. Shuning uchun men ishimdan kelib chiqib, mana bunaqa sozandalikni jihatlarini yoritadigan ishga o'tganimdan keyin albatta birinchi navbatda hamma bilan yaxshi munosabatda bo'lib, yaxshi munosabatdan tashqari ana mana Ramiz aytdi, Elmurod Islomov aytganlaridek taraf-taraf bo'lmalaring dedi. Men shu yerda bitta gap aytmoqchiman. Biza zavqini konkursli variantda qilmoqchi bo'lganmiz. Ya'ni palonchi yutadi, pistonchi yutqizadi deb deganimizda Elmurod akam birinchi bo'lib, doirachilarni bir-birlariga qo'ymalaring deganlar. Shuning uchun shunaqa ko'rinish oldi ko'rsatuv va ko'rsatuvni efirga uzatilishida shubhasiz bizani orqamizda katta tog' bo'lib Elmurod Islomov turdilar. O'sha paytda rahmatli Keneymi mazalari bo'lmasa ham Elmurod akam va'da qilganlar uchun efirga kelib qarab turganlar, bizani qo'llab-quvvatlab turganlar. Endi men chiqib hozir hamma narsani haligi maqtovga, yaxshilikka yo'ymoqchi emasman. Boya aytganimdek, raqobat, sog'lom raqobat ham bor va hamma doirani umrida qo'liga ushlab ko'rgan odam biladi. Kimdir bugun chiqib chalolmasa, qo'li yurmasa, keyingi safar o'shani qo'li yurib ketadi. Aynan bizani qo'limiz yurmayotgan vaziyatga to'g'ri keladi. Men chiqib chalib ko'rgan odam sifatida aytaman bu gapni. Hozir men o'sha keng doirachilik bilan shug'ullanmayman. Misol uchun xususan o'sha Dilshod Yo'ldoshevdagi yoki bo'lmasa Ramiz Azimovdagi men doira chalmayman. Qaysi ma'nodaki, men faoliyatim bu bilan taalluqli emas. Lekin shuni aytmoqchiman, ko'p mehnat qiladiganlar va ko'p ko'zga ko'rinib turadiganlar, shubhasiz o'sha paytda Rahmatilla akamning ko'ziga ko'ringan ijrochilar darrov tilga keldi va aytildi. Bu degani Xudo yorlaqadi degani. Men o'zim istoriyani hazil tariqasida qo'ygandim. Agar kimda kim ko'rmagan bo'lsa, hozir shu efirdan keyin istoriyani ham yana qo'yib qo'yaman. Bunaqa maqtov uchun ikkalovi bittadan oshqib bersa ham bo'lardi degan joyim bor. Shuning uchun shu hazil tariqasida qo'ygandim. Agar kimgadir bu gap malol kelgan bo'lsa, bu meni ishim edi. Shuning uchun ustoz emas, meni malomat qilsanglar ham to'g'ri tushunaman. G'iybat qilsanglar ham mayli, balki gunohlarim to'kilar. Va barcha doirachilarga shuni aytmoqchiman, eng zo'r duo bilaging tolmasin deb duo qilishadi. Bilaging tolmasin deb duo qilishadi. Mana shu duo hamma doirachilarga bo'lsin, chunki doirachilarni kuch-quvvati bilagida bo'lishi shart. Mana shu bilak bilan, mana shu yelkalar bilan mehnat qilishadi. Toshkentda ham, boshqa joyda ham chalib, qoyil qilganlar, hozirgacha chalib yurganlar tiqilib yotibdi. Hammani nomini sanaymiz, soatlar yetmaydi. Ne только bu Instagram efiri. Ustozlarning e'tirofiga tushish uchun ustozlarga ko'rinish kerak. Endi kimdir ko'rinmay qolgan bo'lsa, bu albatta ularning aybi emas. Ya'ni ustozlarni ham yoki boshqalarni ham. Misol, men Toshkentda Yunusobod degan joyda yashayman, salkam 40 yildan beri. Bu yoqda ham yetarli doirachilar chiqqan, qancha o'rtoqlarimiz bor. Misol uchun eng yaqin o'rtog'im Furqat Sultonov, Dilshod akam borlar, Shod guruhi, Abbos akamni shogirdlaridan. Sal pastroqdan shu Uch Qahramon degan joy bor, undan u yog'iga Kamoliddin degan o'rtog'imiz bor. Kamoliddin degan boshqa yana bitta ukamiz bor. Xullas, o'tda ko'p ijrochilar. Hozir esimga kelganini aytdim men ham, hayolimga kelganini aytdim. Uni ustiga doirachilardan tashqari boshqa ijrochilar ham bor.
misol uchun nog'ora chaladiganlar yoki bo'lmasa barabanchilar, dovulchilar, tablachilar juda ko'p. Misol uchun Rustam mashhur tablachilarimizdan, o'sha G'iyos Boytoyevdan boshlab tablani o'zbekcha gapirtirgan sozanda ham shu bizani tomondan. Shuning uchun men aytmoqchimanki, kimdirga maqtov ketib qolgan bo'lsa, bu sizlarni hissanglardan, sizlarni hisobinglardan ketmaydi. Albatta bu o'sha odamni o'zini hissasidan ketadi. Unga maqtov ketgan bo'lsa, noo'rin ketsa, o'rni boshqa edi. Menimcha maqtov juda noo'rin ham ketmaydi. Misol uchun Marp akamni maqtasak, zo'r shapalog'i shirin, zo'r ijrochi desak, buni hamma tushunaveradi. Shu yengil emas bu. Abbos akamni ko'p mehnat qiladi, ko'p narsadan kechib ishlagan, katta sahnalarni zabt qilgan desak, hech kimga yengil yetmagan bo'lamiz. Chunki bu ma'lumotni hamma biladi. O'shanga o'xshab menimcha Dilshod bilan Ramiz zo'r chalyapti desak, bu gap ham menimcha hech kimga yengillik bo'lmaydi. Ko'p mehnat qilsin, mehnatlarini tagi rohat bo'lsin. Mana bir odam duo qilganlar, shu duo bir umrga esimda qolgan. U odam umuman san'atga daxli yo'q odam. Duo qiling desam, mehnatingiz rohat, mashaqqatingiz davlat bo'lsin deganlar. Bu gapni tagida menimcha ko'p ma'no yotadi. Va men hozir jonli efirni yana post bo'lib ham joylab qo'yaman, post qilib ham o'zidan o'zi joylanadi ham. Xohlagan joyidan kesib olib ishlatishingiz mumkin. Mabodo bu narsani men hech qanaqalik yomon deb bilmayman, lekin kerakli joyini kerakli odamlarga jo'natinglar. Mabodo kimni orasidadir shunaqa gap so'z chiqsa. Men shunaqa gap so'zlar o'zimga kelgani uchun, o'zim bilan gaplashgan odamlar bo'lgani uchun bu jonli efirni qo'yishga qaror qildim va mana niyatimga yetdim. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Hurmat bilan Kamoliddin Muhiddinov, Zarb Zavqi Instagram profili va biz hozircha faqat Instagramdamiz. Menimcha qo'llab-quvvatlovchilarimiz ko'paysa, Xudo xolasa, boshqa joylarda ham paydo bo'lishimiz mumkin. Va shuni aytmoqchiman, birovni sirini olib chiqish, shov-shuv ko'tarish meni ishim emas. Men xohlamayman bunaqa narsalarni. Men o'zi yomon ko'raman bunaqa narsalarni. Chunki bir paytlar Adamlar rahmatliga mashhur bo'lsa zo'r ko'radi, hamma tanisi yomonmi desam, bolam mashhurlikni yuki bor, qo'y havas qilma uni deganlar. Men o'sha gapga amal qilaman bir umr. Mayli Xudoga shukr, qayerdadir kimdir taniydi, kimdir ani bola deydi, kimdir televizorda chiqadi deydi, yana kimdir doirachilarni olib chiqadigan bola deydi, kimdir ashula aytadi deydi. Xullas, bizani san'atkor deb tanishadi va tinchgina san'atkor deb hurmat qilishgani yaxshi. Hurmatimizni bilaylik hammamiz. Va hamma ijrochi o'zini ichida qanaqa ijrochiligini juda yaxshi biladi. Qaysi qiyinchiliklardan o'tganini, qanaqa to'siqlarga duchor bo'lganini o'zi yaxshi biladi. Shuning uchun ham men aytmoqchiman, men hech qanaqa to'siqqa duchor bo'lmaganman. Menga hech kim qarshilik qilmagan. Men shartda chiqib, shaxsan adamlarning yonlarida juda yetuk ijrochining yonida boshqa yetuk sozandalar bilan birga chalib o'rganib ketganman. Va hech narsani bilmasdim. O'sha paytda shunaqa qilish kerakligini ham bilmasdim. Ustozim Fayzulla Hoshimovdan adamlar duo berganlar. Shu narsaga ham o'zimning aqlim yetmagan, misol uchun duo olish kerak degan joyi kelmagan. Chunki o'sha men bolaligidan ko'chada ustoz ko'rmaganman. Shu narsani bilmayman. Shuning uchun ham adamlar bu potaxa olish kerak deb Fayzulla akamga to'n kiydirib, buni duo qilgin deb meni potaxa olishimga sababchi bo'lganlar. O'shaning uchun men har ikki gapni birda adamlar deb gapiraman, chunki ko'p narsani adamlardan o'rganganman. Va e'tiboringlar uchun adamlarni talqinlarida bir doirachi masalasini keltiradigan bo'lsak, Hasan akam bilan maza qilaman, Hasan akam chalsa boshqacha bo'ladi deb meni ashulalarim ham deb gapirganlarini ko'p ko'rganman. Shuning uchun hammamiz ijrochilik jihatlarimizni, ijrochilik yo'nalishlarimizni yaxshi bilamiz. Juda yaxshi bilamiz. Hech kim Qudratilla Samadov sahnaga chiqsa, sozandalar bilan birgalikda yoki boshqalar bilan birgalikda teskari narsalar chalishlarini kutmaydi. Qudrat akamdan aynan o'sha shirin joylarni kutadi. Elmurod Islomov doira osala qo'llariga mana bir ikki o'sha san'atkorlar bilan ulardan albatta nozik o'sha musiqali bir narsa kutadi. Abbos Qosimov sahnaga chiqsa, hamma haligi diqqat e'tiborini ham jamlab turadi, chunki usuldan chiqib ketib qolishi mumkin eshitayotgan odam ham
diqqat bilan eshitishga harakat qiladi. Ma'rif Azimov chiqishi bilan albatta hamma shapaloq kutadi. Bitta shapaloqni o'zida qiyqiriq bo'lib ketadi. Bu bir nechta videolarda ham, boshqalarda ham o'zini isbotini topgan. Shuning uchun o'zimizni bilaylik, o'zimizda bo'g'raylik deydi-ku. Shuning uchun ana Said Akmal Xo'jani ham tabriklayman. Said Akmalga muborak bo'lsin. Aytgancha, bu hamma doirachilarning yutug'i. Men buni bemalol ayta olaman. Kimsa Abduhoshim Ismoilov chiqib, men juda ham yaxshi ko'raman deb mukofotni topshirdilar va qoyil qoldim. Haqiqatda Said Akmal Tursunxo'jayev sozanda sifatida o'sha Madaniyat vazirligining tadbirlari uchun yelib yugurgan inson sifatida ham juda ham bir hurmatga va maqtovga loyiq. Hamma yulduzlarimiz bor bo'lsin, hamma yaxshi ijrochilarimiz bor bo'lsin, hamma zo'rlarimiz bor bo'lsin. Va bitta maqol bor, zo'rdan zo'r chiqadi. Zo'rdan zo'r chiqadi. O'sha zo'rlar chiqishda davom etaversin. Chunki o'sha Rahmatilla Samadovning bir gaplari bor. Ijrochilik joyida to'xtab turib qolsa, rivojlanish bo'lmaydi. Shuning uchun u ilgarilash kerak, u rivojlanish kerak deb ko'p gapirganlar. O'zim bilan suhbatda ham mana shu gap bilan men tugatmoqchiman. Ijrochilarimiz rivojlansin, katta sahnalarni zabt etsin va albatta bir-birlarini hurmat, ehtirom qilishsin. Chunki hurmat har qanaqa kasbikordan yoki bo'lmasa har qanaqa jarayondan ustun turadi. Agar biron narsani yengib, birovni hurmat qilib keta olgan odam bo'lsa, u odam ko'p narsani yutgan inson hisoblanadi. Ana Said Akmal kirib darrov hamma yoni suhbat bo'lib ketdi. Bayram tugadimi deyman-a? Said sog' bo'lgin, iloyim muborak bo'lsin. Men juda ham ko'p sahna ortida sen bilan suhbatlashganman, gaplashganman. Muborak bo'lsin deganim, mana shu mukofotdan ham kattalariga loyiqsan deb bilaman men. Va ustozlarni ham, o'zingni tengqurlaringni ham har doim e'tiborga olishga, hurmat qilishga harakat qilgansan. Men endi osanib ertalabgacha maqtab o'tirsam bo'ladi, lekin haqiqatda yaxshi narsalarni hisobga olib, zo'r mukofotni o'ylab topib senga berishdi. Men xursandman. Albatta, hali sovg'asi mendan, suyunchisi mendan, xudo xolasa. Chunki men nima desam, chet eldan bir narsalar ko'tarib kelasan, har doim hali meni ko'ynimga olishga harakat qilasan, sovg'a salomli keladi. E'tiboringga qoyil qolaman, umring uzoq bo'lsin. Xudo xolasa buni ham suyunchisini berish bizga nasib qilsin. Bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat, hurmatli tomosha qilganlar. Hali aytganimizdek, post bo'lib joylangandan keyin xudo xolisa tomosha qiladiganlar yana fikr mulohazalarini kommentga yozib qo'yishar.